Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shqibir avtosalonidan podpiskchilar. Bugun Qo'shqibir avtosalonidan navbatdagi Nexus 3 mashinamiz sotildi. Bugun 12 saqlayin, ayo. 12 noyabr 2022 yil. Xudo xolosa mashinamiz Nexus 3imizning bahosi 106 million so'm bo'ldi. Akamiz Xivadan kelibdilar. 2022 yil metan gazlari bor, 8000 probegli avtomat korobka kobudlari bor ekan. Uni 153 million so'm hisoblab oldik. Nexus 3imizni 106 million so'm hisoblab berdik. Apke yaxshi kunlarga mingaysiz, nasibatga xayrini ko'rgaysiz. Shu ulug'izam ulug'iz bo'lib, Xudoim bir o'qimishlar ziyoli bo'g'ay. Rahmat. Yaxshi, nasibasin. Kelaversa xizmatdamiz qo'shib turasiz.